Akalar, 07 ishqibozlar uchun 5000 dollar sarflangan 07 avtomashinamiz. 2008 yilda ishlab chiqarilgan, краска si освежить qilingan. Qimmat diska bo'lgan Mercedesni, xudo xohlasa, чётко holatda наворотка qilingan ekan. Bir boshdan ko'rsatib ketaveramiz, akalar. Xo'sh, motor holatlari turbochidan, injektor motordan, mashinamiz metanda. Mercedeslar qo'yilgan. Lekin, akalar, o'ta go'zal holatda qilib qo'yishgan ekan. Rullar, xo'sh, monitorlar, xudo xohlasa, чётко holatda. Nima qilingan dedingiz ekan unga? Xo'p, полный шумоизоляция qilingan, rul gidrolika aka, elektronika сиденье, qimmat diska balon, pul 908. Xullas, jamiki oladigan, qiladigan odam расход qilingan, hamma yo'q qilingan. Unaqa maytxon kolonkalar originaldan. Xullas, 1,5 ming dollar tepasi расход, shundoq yechib olsa, уже mashina arzonga tushadi, mashina bepulga qolib ketadi. Xullas, qiziqadigan odam faqat olib minish kerak ekanda buni. Tushunarli. Akalar, orqalari nima deyapti, xudo xohlasa, o'ta go'zal shaklga keltirib qo'yishgan ekan. Pulni qancha so'rayapsiz ekan buni? Xo'p, 3,5 ming deyapmiz aka, oxirgi окончательный цена si naqd puli borga 3200 ga beraveramiz aka. Naqd pul ishtirga 3200 ga beramiz. 3200 ga Xohlaganda beraveramiz. kreditini qilib beraveramiz. Любой da aka, o'zimizda aka bitadi. Marg'ilonda mashinasi любой ga bitadi aka. Variant portel. Yo'q, iloji boricha naqd bo'laversin. Iloji boricha naqdga. Shunaqa aka. Tushunarli. Telefon raqami aka. 91 113 81 13. Aloqaga chiqaversa, xudo xohlasa, akalar, hech nimasi olib qolinmaydi. Mana shu turgan holatda shuni sotiladi. Naqd puli borlarga 3200 dollarga shtirga beramiz deb aytishmoqda akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Navbatdagi 2107 avtomashinamiz 2008 yilda ishlab chiqarilgan, краска si полный освежить bo'lgan. Suyaklari oldi orqa butun, ustasiga ko'rsatib tekshirib turaveradi. Xo'sh, tushunarli. Motor holatidan ko'rsatib ketamiz. Injektor motorda, akalar, mashinamiz metanda. Balon holatlari to'rtta baloni yangi holatda. Aka, motor ходовой коробка si qanaqa? Ish yo'qmi? Мост larda ovoz yo'q. Xo'sh, чехол, лилоны, ko'rik, audio sistema ko'rib o'tishlaring mumkin. Mashinamiz orqa salon holatlari. Полный шумка qilinganmi aka? Полный шумка qilingan. Dehqonchilik. Xohlaganda qilib beraveramizmi? Puluncha aka? 2300 dan o'tib beramiz. 2300 da o'tib beramiz. Bozor qilgani bo'ldimi? Qilishga yo'q. Tushunarli. Telefon raqamlari aka? 93 93lik 848 848 32 32 32 aloqaga chiqarsa, qayerda mashinasi? Marg'ilon. Marg'ilonni mashinasi akalar. Navbatdagi avtomashinamiz 2103 akalar, краска si Краска полный bo'lgan. Полный bo'lgan. Oldi orqa suyaklari Butun. ustasiga ko'rsatib tekshirib turaveradi. Xo'sh. Balonlar, akalar, yangi holatda turibdi ekan. Motor holatidan ko'rsatib ketamiz. Mashinamiz old tomon ko'rinishlari. Xo'sh, motor holatlari, akalar, ko'rib o'tishlaring mumkin. Mashinamiz metanda. Motor ходовой коробка мост lari Мост, коробка, ходовой lari zo'r aka. Ish yo'q, ha? Ishi yo'q. Faqat minish kerak. Yangi elektronika hamma yo'q qilingan ekan. Mashina hamma yo'q qilingan, akkumulyatorlari ham yangi qo'yib qo'yilgan ekan. Чехол lar, Lilon ham evakor ko'riklar tashlangan. PNR audio sistema, mashinamizni orqa salon holatlari. Шумка, межкапот, hamma yo'q. Шумка, межкапот полный bo'lgan. Xo'p, metan holatlari, akalar, запас baloni ham joyida turibdi. Dehqonchilikmi aka? Tirikchilik. Tirikchilikda. Xohlaganda akkumulyator bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Pulni qancha so'rayapsiz? 1700 dan o'tib beramiz. 1700 o'tib beramiz. Bozor qilgan bo'ldimi? Qo'qonda bo'lgan. Qancha qilishdi? 1400. 1400. Berganingiz yo'q. Ishlarga berib yuboramizmi? 1400 ga qo'shilsa beramiz, a? Ha. Telefon raqamlari aka. 97lik 97lik 415 415 21 18. 21 18 ga aloqaga chiqarsa, qayerda mashinasi ekan? Qo'qonni mashinasi, bemalol aloqaga chiqarsa. Navbatdagi 06 avtomashinamiz. 2000 yil aka. 2000 yil. Краска si ustidan освежить qilib sepib olingan. Oldi orqa suyaklari Butun tekshirib olaveradi. Tekshirib turaveradi, oladigan odam, ha? Tushunarli. Xo'sh, motordan ko'rsatib ketamiz ekan, motor holatlari mashinamiz metanda. Baloniga keladigan bo'lsak, to'rtta baloni yangi holatda turibdi ekan. Ichkari salon holatlari, чехол, лилоны, ko'rik, audio sistema. Lekin ichkari salonlari, akalar, go'zal holatda turibdi ekan. Mashinamiz orqa tomondan ko'rinishlari. Qiziqishga qilingan ekanda aka. Dehqonchilikmi? Mingani olganmiz. 3 yil bo'ldi-da. Ha. Qolgan odam hamma nima qilib oladi? O'tkazib oladi. O'tkazib oladi. Bizni generalimiz tugayapti. Generalniy tugayapti, faqat o'tkazib olish kerak. O'tkazib olish kerak. Pulni qancha so'rayapsiz, aka? 2600 deyapti. 2600 kam bor. 2100 ga bermadik ama. 2100 ga berlik yo'q. Qo'shilsa beramiz. Qo'shilsa kelishamiz. Telefon raqamlar, aka? 90 306 15 15. Aloqaga chiqursa qayda mashinasi? Qo'qon. Yoki chetda bitadi, Qo'qonda. Shu yerda bitta. Bemalol aloqaga chiqurasizlar.